Xalq uchun xush xabar. Assalomu alaykum. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yangiliklarni o'tkazib yormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Bazaviy pensiya hisoblashda ish haqining chegaraviy miqdori hozirgi 10 baravardan 12 baravarga oshiriladi. Bu 2 million nafar fuqaroning pensiyasi kamida 20%ga ko'payadi degani. Shavkat Mirziyoyev. Xabar yoqqan bo'lsa boshqalarga ham ulashing. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling azizlar.